Sochni mushni bo'lib chiqadigan Napoleon retseptini qidirib atomadingiz, mana shu retsept aynan siz uchun. Bu Napoleon klientlarim ko'ynidan joy olishga ulgurgan, siz ham qilib daromad qilishingiz mumkin. Elangan un, terema, shidrilleti margarinlarini qirg'ichdan chiqarib, urvoq holatiga keltirib olamiz. Idishimizga suv solamiz, uksus solamiz, limon suvi, tuxum solamiz, ketidan tuz solamiz. Bitta yaxshilab aralashtirib, urvoq ustiga solamiz va xamir qilib olamiz. Xamirimizni selofanga o'rab, yarim soatga tindirib qo'yib, keyin uni yoyib olamiz. Tunga xamirimizni 32-40 razmerida katta qilib yoyib olamiz. Konvert shaklida o'rab, xolodilnikka bir kechaga qo'yib qo'yamiz. Tin olgan xamirimizni xolodilnikdan olib, ozgina yoyib olamiz va uni 8 bo'liga bo'lib, har bittasini pishirib olamiz. 160-170 gradusda 10-12 minutlarda pishib chiqadi. Endi krem tayyorlashga o'tamiz. Mana men degan sariyolarni ortda qoldiradigan belak sariyolaridan foydalandim. Napoleonning eng og'izda qoladigan mazasini beruvchi bu sariyo hisoblanadi. Iloji boricha belak sariyolaridan ishlatinglar. Napoleoninglar juda ham o'zgacha mazaga ega bo'ladi. Kremlari tayyor bo'lgach, krem kor shaklida yopishtirib olamiz va 1-2 soatga xolodilnikka yuboramiz. Ustilaridagi ushoqlarini sepib olib, tayyor qilib qo'yamiz. Mehmonlar kelishdan oldin kesib dasturxonga tortib qo'yamiz. Bu videoga like bosib, yaqinlaringizga jo'natib qo'yishni unutmang.